jannatga erishish birodar judayam qimmat o'ylamangki jannat shunchalik arzon turadi deb har birimiz o'zimizni va qilgan amallarimizni hisob qila olamiz kerak emas boshqalardan baho kutish Ilminga, amallaringa, ularga bog'liq qish emas bu o'zingga o'zing savolni o'zing ber bugun men mana shu holatdaman men bugun kimlardanman jannat ahlidanmanmi yoki jahannam ahlidanmi qayerga ketyapman qaysi yo'nalishdaman albatta butun umr sizni muhokama qilishadi butun umr sizni chalg'itishadi sizni ishingiz bo'ladi bolalaringiz do'stlaringiz kimdir ichadi kimdir yeydi bu narsa har doim bo'ladi hech qachon sizni tark etmaydi lekin o'zingizga savol bering qachon bugun men tayyormanmi jannat ahlidan bo'lishga o'zingizga amallaringiz bilan javob bering nimaga kerak sizga boshqalar o'zingizga qarang qayerga ketyapman ertaga men ollohni oldida turaman men aytaman ertaga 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 lekin qachon men hadislarni eshitaman oyatlarni bilaman bu ilm o'zimga qarshi chiqadi chiqadi lekin amal qani amal necha marta yolg'on gapiraman kerakmas gaplarni iflos gaplarni gapiraman hamma o'z gunohini boshqalardan yaxshi biladi lekin allohning huzurida nima bo'ladi javob